O'zimizni легендарный C01. Buni ham juda ko'pchilik yoqtirgan, chunki mashinani o'zi, ko'rinishi o'zi stil Porsche Panamera'dan olingan mashina. Mashinamiz безрамочный oynalar-ku. Mana qaranglar. Juda ham chiroyli bo'ladi. Salonni maza qilgan joyim, salon juda ham keng. Salon keng bo'lganga yarasha bagaji ham keng. O'tirib ko'rsamiz, mashinamizni обдув, обогрев, massaj сиденье, tepada panoramali, uchta monitor, katta monitorlar, bu yoq yonimizda ham bor. Bu yoq shofer yonida o'tirgan odam uchun yana alohida qo'shimcha kichkina monitorimiz ham bor. Salonimiz juda ham keng. O'tirganda Face IDlari, hamma narsasi bor, mashinaga kerak bo'lgan hamma narsasi bor. И mana hozir o'tirib ko'rdik. Orqasini ham bitta ko'ringlar. Orqaga o'tirib ko'rsatib beraman. Orqasi ham keng derasi. Oldini ko'rdingiz, oldini qanaqa oyog'imni cho'zib o'tirgandi. Mana orqasini qarang, o'tirganda bemalol o'tirsa bo'ladi. Bu yog'i salon, mana обычный holatda bunaqa qaranglar. Tepalari to'liq katta panorama bo'ladi. Orqasi ham, oldi ham безрамочный oynalar. Bagajni ko'ringlar. Bagajni qarang. Bismillah. Mana buni qaranglar, bagajni kattaligini. Birinchi ko'rganda o'zim ham hayron qolganman. Qo'li orga yetib bormaydi, qarang. Oxiriga yetib bormaydi. Bagajlari juda ham keng. Mashinamizni elektri ham, gibridi ham. Xo'p, gibridimizdan 216 316 kilometrlik pozitsiyalarimiz bor va elektrdan 525 625. Mashinamizning narxini zo'r qilib qo'yganmiz. Bitta фишка sini ko'rsam, mashinamizni ko'raylik. Qani, ko'rsatgin. Mashinamiz eng qizig'i 2026-yil. Mana bitta ko'raylik. Mana buni qarang, mana 2601 turibdi-yu. Ko'rindimi? 2601. Mashinamizning oq, qora, mana bunaqa, hop, buni мокрый asfalt deymiz, мокрый asfalt ranglarimizdan bor. Kimga kerak bo'lsa, telefon nomerlarini yozib qoldiramiz, aloqaga tushsanglar bo'ladi. Ishonchli diler o'zimizdan, xudo xohlasa, официальный mashina, 3 yil garantiyasi bor, plyus bo'lagi mashina rus tilida bo'ladi. Programma qo'shib beraman, YouTube'larni ishlatib beraman. Полик, зарядчик, тонировка, yana bitta pult, xudo xohlasa, bizani bonus, o'zida pult bo'ladi. Yana pult qo'shib beramiz. Bemalol ikkita pultni maza qilib, bittasini yo'qotib qo'yib, ikkinchi ishlatsanglar bo'ladi. Mashinamizning stilini qaranglar. Maza qilasizlar. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, tez aloqaga chiqamiz. Mashinamizdan bor. Elektr, gibridlari ham bor. Salomat bo'lamiz.